Assalomu alaykum. Ko'p sayyohlar Oqsaroyganda mana bu toshlar haqida so'raydi. Bu toshlar nima uchun Oqsaroy yonida bu toshlar chiqarib qo'yilgan? Qanday vazifani bajargan? Bu toshlar o'zi asli nima? Bu toshlar o'sha Oqsaroyda fundament qismi hisoblanadi, poydevori. Bu toshlar o'sha Oqsaroyda o'sha 10 metr pastdan poydevori mustahkamlanib kelingan. Toshlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, diagonal jihatdan, geometrik jihatdan tepa qismi ingichka va past qismi yo'g'on holatini ko'rib turibmiz. Yaqinroq borganimizda toshga ana bu yerda o'sha chuqur holatni ko'rib turibmiz. Bu yerda toshli shaybalar qo'yilgan. Nima uchun? Chunki o'sha davr ustalari shu darajada mahoratli ustalar bo'lganki, o'sha yer qimillashini oldini olish, o'sha yer qimillagan vaqtda Oqsaroy amortizatsiya degan. O'sha toshlarga ham e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, bu yerda bu toshga shayba qo'yilgan va bu toshning ustida mana bu kichikroq tosh qo'yilgan. Mana o'sha kichikroq toshni ko'rishingiz mumkin. Mana bu kichikroq toshlar har joyda qo'yilgan shu oralarda va bu yerlarda ham shaybalari bo'lgan va o'sha yer qimlagan vaqtda amortizatsiya bo'lgan. Bu toshlarga e'tibor berib qaraydigan bo'lsak, o'sha davr texnika shu darajada rivojlanganki, lekin o'sha davrda texnika bo'lmagan. Qanday bu holatda kesgan tosh degan yaxshilab yaqinroqdan ham e'tibor berib qarasak, bu tosh go'yoki qorishmali toshga o'xshaydi. Bu tosh o'sha Samarqand tog'laridan kesib olib kelingan o'sha tosh yo'nuvchi juda kuchli mohir ustalar tomonidan bu Oqsaroyda fundament, o'sha poydevor qismi hisoblanadi. Shu darajada mukammal. Mana Oqsaroyda ko'rib turibmiz. 700 yil o'tsa-da o'sha yer qimillashlarda, tabiiy ofatlarda Oqsaroyga hech qayerda yorug' paydo bo'lgani yo'q. O'sha yer qimillagan vaqtda ham Oqsaroy qimillab turadi. Ayni o'sha Hindistondagi Toj Mahal ham andozasi Oqsaroydan olingan. O'sha Toj Mahalning ham qimillab turishi aynan Oqsaroy bilan bog'liqligi haqida aytib o'tiladi.